Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Yangiqo'rg'onli akalar, ukalar. Xo'sh, Yangiqo'rg'on Suvonbor ro'paramizdagi Rizoboy do'konimizda скидка lar e'lon qilindi. Vassalarimizga 21 ming so'm narx qo'ydik. Vassalarimiz ham katta-katta, bir qarishdan katta. Xudo xohlasa uni 21 ming so'mdan. Qamishlarimiz bor 5 ming so'mdan. Qamishlarimiz, ko'mirlarimiz 17 ming, 18 mingni 16 mingdan скидка ga e'lon qo'yib yubordik. 80 minglik taxtalarimiz 70 mingdan, 90 minglik taxtalarimiz 80 mingdan, 100 minglik taxtalarimizda 75 ming, 80 ming har xil скидка lar e'lon qilingan. Shifrlarimiz ham arzonlagan, hamma narsa arzonlagan. Videoni oxirigacha tomosha qilib, bitta like bosib qo'yamiz. Qani, ketdik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Komiljon Eksport kanalining ashaddiy muxlislari. Mana akalar, aytib o'tganimdek, ko'mirlarimiz akalar. Xo'sh, tosh ko'mirlarimiz yaxshi va sifatli. Garantiyasi beriladi. Xudo xohlasa 1600 so'mdan. 1600 so'mdan manzil Yangiqo'rg'on So'mbor ro'parasida. Ko'mirlar 1600 so'mdan. Shoshilamiz. Narxlar chegaralangan. Endi bu doimiy bunday bo'lib turmaydi. Shunga iloji boricha shoshilib olib qo'yamiz. Hozirdan olib qo'ysalaring, oson ertaga qishda 2000 gacha chiqadi. 2000 gacha, bemalol 2200 gacha ham chiqishi mumkin. Shunga akalar, shoshilamiz. Bu ko'mirlarimiz 1600 so'mdan. Tonna olaman deganlarga, rost ko'p 2 tonna, 3 tonna olaman degan aka ukalarimizga ozgina yana chegirmasini qo'yib beramiz. Undan keyin akalar, xo'sh. Mana bu yerda bruslarimiz bor. Xo'sh, to'silliklar bor mana 150 ming so'mdan. Xo'sh, mana bu yerda qamishlarimiz bor. Qamishlarimiz ham 5 ming so'mdan скидка e'lon qilib yubordik. Akalar, shoshilib qolamiz mana akalar. Mana. Mana. 5 ming so'mdan. 5 ming so'mdan mana shu qamishlarni скидка e'lon qildik. И vassalarimiz akalar, vassalarga bir e'tibor beramiz. Vassalarimiz ham o'zi asli vassalarimiz, mana ko'ryapsizlar akalar. Mana bir qarishdan kattasi ham bor, endi sal kichkinasi ham bor. Shunaqayu. Bu vassalarimiz aka bitta qatori 4,2 kvadratga to'g'ri kelyapti. 4,2 kvadratga. Chunki 210 ham bor vassamiz uzunligi, 205 ham bor, ikkisi ham bor. O'shanga akalar, общий hisobda 2 kvadrat, 4 kvadratga pichyapmiz. 4 kvadratga 2 2 kvadrat qilib sotayotgandik, 4 kvadrat. 4 kvadratdan beramiz. O'sha bitta qator 4 kvadratdan bo'ladi. Akalar, vassalar 21 ming so'mdan akalar. Shoshilamiz. Chegirmalar qattig'iga e'lon qildik mana. 21 ming so'mdan. Vassani turi bor. Manzil o'sha Yangiqo'rg'on, Redvon mahallasiga kirib kelishda Suvonborning oldidan. Xo'p, shifrlarimizga keladigan bo'lsak, akalar, shifrlarga ham chegirma qo'yib tashaldi. Rizoboy o'zimizni brendimiz ostidagi shifrimiz 53 ming so'mdan. Ko'p olganga bundan ham chegirma qilib beraman. Quvasoy chek shifrimiz bor. Quvasoy chek shifrlarimiz. Xo'sh, akalar, yaxshilab e'tibor beramiz. 57 ming so'm, 56 ming so'mdan beraman. Quvasoy chekdi. Agar akalar 400 ta, 500 ta olaman degan aka ukalarimizga 26 mingdan ham ozmoz o'tib beraman. Mana bu yerda taxtalarimizga akalar chegirma e'lon qilingan, aksiya e'lon qilingan. 45 ming so'mlik sotilayotgan taxtani 42 ming so'mga o'tgan gal tushirgan edik. Endi 37 ming so'mga. Agar bundan ham do'konimizga sotgani olaman degan aka ukalarimizga bundan ham chegirmasini qilib beramiz, bundan ham arzonroq qilib. Mana 22 ga 100 плюсовой chiqaveradi akalar. Xo'sh, mana bu yerga keladigan bo'lsak, sementlarimiz bor akalar, sement. Sementlarimiz 35 ming so'mdan. Yasin 450 marka. Buni ustakalarimiz yaxshi bilishadi. Nimaga bu boshqa sementlardan qimmat deganda, ustakalarimiz ham buni garantiyasi bilan qo'yishyapti. 450 plus marka Yasin. Buni garantiyasi bor. Xudo xohlasa. Sizlarga yana aksiyalarni ko'rsatishda davom etamiz akalar. Chegirmalarni bombasi keldi. Bu chegirmalarni hali bunaqasi bo'lmagan. Akalar, mana bu yerda ham mana aksiyalar taxtalarimiz, aksiya taxtalarimiz bor akalar. Mana 25 ga 120 4 metrli taxtamiz aksiyaga tushgan 50 ming so'mdan. Boring, Komiljon Eksport kanaliga подписка bo'lgan bo'lsangiz, 50 ming so'mdan ham o'tib beraman. Mana bu yerda 25 ga 145, 70 ming so'm, 63 ming so'm aksiyada. 25 ga 145. 14,5 ga 2,5. Taxtamiz. Agar Komiljon Eksport kanaliga ulangan bo'lsangiz, buni ham hozir 60 ming so'mdan qildirib beraman. Boring, ana aksiyani bombasi. Xo'sh, mana bu yerda pena bloklar, penoplastlar, hamma narsa bor. Akalar, shoshilamiz. Aksiyalar bomba e'lon qilinyapti. QR kod orqali obuna bo'lishni unutmaysiz. Bu yerda penalarimizdan, hamma mahsulotlardan bor. Mixlarimizdan, саморез larimizdan, mixlarimiz 12 ming so'mdan. Mana gullarni turi bor, lazer gullar, qovun gullar, шпатель, hamma narsa bor. Akalar, shoshilamiz. Bu aksiyalar chegaralangan. Xudo xohlasa, aksiyalarga ulgurib qolinglar. Tesha sof, hamma narsa bor. Rizoboyda nima bor ekan, nima olsam bo'lar ekan deb o'ylanib o'tirmay, to'g'ridan to'g'ri kelaverasizlar. Ekran ostiga nomerlarni qoldiraman. Albatta u nomerlar orqali, xo'sh, aloqaga chiqaverasizlar. Armaturalarimiz ham bor mana bu yerda. Orqada архангельский taxtalarimiz bor. Xo'sh, aravalarimiz bor mana bu yerda. Mana bu yerda tovuq kataklarimiz bor, бачок larimiz bor. 100 ming so'm temirlisi, plastmassasi 150 ming so'm. Евросетка lar, firmalar, корыта lar, loy корыта ham bor, loy корыта, mol oxur, qo'y oxur, asbest truba, hamma hammasidan и дробилка lar bor, akalar. Дробилка lar ham скидка narxlarga tushgan. Bularni ham 3 million so'm. Agar aka ukaga ikkita qilib olib ketmoqchiman degan akalarimizga, ikkita olaman degan akalarimizga скидка qilib, chegirmasini qilib beraman, akalar. Kelaverasizlar. Komiljon Eksport kanaliga obuna bo'lishni unutmanglar. Yangiliklarda, скидка larda doimo qaysi narsaga скидка bo'ladigan bo'lsa, qo'yib boraman. Sizlar bilan Komiljon Eksport kanali bo'ldi. Hozircha xayr, ko'rishguncha sog' bo'linglar.